Assalomu alaykum. Zubur 1125 4x4 traktorimizga jatka qo'yganmiz. Bir ikkita so'ragan akalarimiz bor edi. Jatkani qanday qo'yiladi? Keyin necha metrlik jatka deb. Mana 1.5 metrlik jatka. Mana 1.5 metrlik ikkita parakli pichog'i bor jatkadan. Keyin bu silindri bor. Ko'tarib tushiradi, raspidiliga ulangan. Keyin bunga alohida motor qo'yilgan uzatkamizga. Uzatkamiz 177lik speshatkalarning motorida 9 soat kuchi. Voziq filtrlari massivli voziq filtr. Boya videoda ko'rdingiz-ku, videoni boshida. Ha, ishlaganini. Bu alohida ishlaydi. Motor umuman bunga harakat bermaydi. Traktorimiz motori bunga harakat bermaydi. Xo'p, bu jatkamizning narxi 1250 dollar motori bilan. Buni soni cheklangan, bir 6 donami qolgan bu jatkamizdan. Xo'p, traktorimiz 1125 4x4 28 soat kuchi. 1128 deb sotishadi. Bu 1128 emas akalar. Bu 1125 motor. Xitoyliklar har xil nimani yozaveradi. Zakaz bo'yicha ham yozadi. Endi biz buni zakaz bermaganmiz. Zavodning o'zi yozib berib yuborgan. Lekin bu 1128 emas, 1125 galovkalarigacha yozib qo'yibdi 1125 deb. Keyin balonlari 600 ga 12 balon. Oldingi balonlari, orqangi balon 9.5 ga 24. Mana. Bu eskilarda ancha baland balon. Hop. Rullari gidravlika. Gidravlika rul. Komplektida buni frezasi, plugi bor. Orqalarni ko'rinishi. Xo'p, mana jatkamizni ko'tarib tushiradigan nimasi. Mana ulanib turibdi. Raspidiliga ulangan. Jatkamiz ko'tarilib tushiriladi. Hozir ko'tarib tushirib ko'rsatamiz. Mana xudo xolosi, hozir oldinlarini ko'tarib tushirib ko'rsatamiz. Mana oldini ko'tarib tushiramiz, xudo xolosi. Ha, ketar. Ketar, qani. Ko'tarib tushirilyapti. Bu jatkamizda xudo xohlasa bemalol o'rtangizda bo'ladi. Kimga shunaqa jatka, traktor kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarimiz 94lik 140 08 08 97lik 560 76 51. Xo'p. Xorazm, Qoraqalpoq, To'rtko'l uchun 88lik 980 38 38. Jatkamizning narxi 1250 dollar. Bundan sanoqli qolgan jatkamizdan, motorlik jatkamizdan, traktorimizdan hozircha bor. Traktorimizning narxi 4600 dollar. Komplektida plugi, orqasida turgan frezasi bor.